elektr tarmoqlari aktivlari jamiyatida elektr tarmoqlaridan foydalanish boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari Ruşan Nasalihov shu askuy tizimini joriy qilish markazimizni direktor o'rinbosari va Nishonov Diyor shu markazni direktor o'rinbosari lavozimida ishlaydi. Men o'zimni tanishtirsam, shu hudud elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyatini raisining birinchi o'rinbosari bo'lib ishlayman. Bevosita shu askuy tizimini joriy qilishga men o'zim mas'ulman. Ruxsat bersangiz, demak qisqacha shu askuy tizimini joriy qilinayotgan hozirgi holati bo'yicha hisobot bersam, keyin sizlar bilan muloqot qilamiz, savollarga javob berishga tayyorman. Demak, bu askuy tizimi O'zbekiston Respublikasida 18-yildan boshlab joriy etilishi boshlandi. Bunga asos qilib, demak, prezidentimizning 2018-yil 23-oktyabrdagi 39-81 qarori bilan demak, start berildi. Bu loyihani joriy qilinishiga. Oxirgi, demak, bosh vazirimizning qarorlariga asosan 594-chi qaror qabul qilindi yaqinda. Bu demak, 2020-yil 28-sentyabrda elektr energiyasini hisoblash va avtomatlashtirilgan tizimlarni joriy etishni jadallashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror qabul qilindi. Bunda demak, shu loyihani tezlashtirish bo'yicha yechimlari ko'rsatilib va mahalliy hokimiyatlarga keyin shu loyihadagi mavjud muammolarni yechish bo'yicha demak tegishli qarorlari ko'zda tutilib hozirgi kunda mana shu qarorga asosan va mana shu demak narxlarga asosan ijrosini ta'minlab qo'yamiz. Birinchi navbatda bu qarorga asosan 594-chi qarorga asosan biz yil oxirigacha barcha hisoblagichlarni o'rnatib ularni 1000 ga ulash choralarini ko'rishimiz kerak. Bu demak yil oxirigacha o'rnatilish bilan shug'ullansak hisoblagichlarni tizimga ulash jarayonlarini keyingi yil ya'ni 2021-yil birinchi choragi davomida yakuni bilan bizga tugatishimiz kerak. Endi hozirgi kunda raqamlarga to'xtaladigan bo'lsak, bugungi kunga kelib 4.765.255 nafar isitmachilarimiz hozir hisoblagichlarni almashtirilib qo'yildi. Bu qariyb barcha isitmachilarning 64%ini qamrab olgan hozirgi kunda. O'zi jami 7.400 ta hisoblagich isitmachilarimiz o'rnatishimiz kerak yil oxirigacha. Hozirgi shu o'rnatilgan 4.700 ta hisoblagichlarni 2.5 milliontasi uchi tizimga ulandi. Bu o'rnatilgan hisoblagichlarni 54%ni tashkil qildi hozirgi kunda. O'z navbatida shu 54% ulangan hisoblagichlarimizni hozir demak shu o'rnatilishimiz bilan uni ishlatishni boshladik. Ya'ni qarzdor isitmachilarimizni o'sha qarzi bo'lsa agar o'chirish va to'langandan keyin yoqish jarayonlari boshlandi. Mana qisqacha agar aytib o'tadigan bo'lsak, bu tizimga nimaga kirishildi? Nimaga bu loyihani amalga oshirish zarur O'zbekiston Respublikasida? Bu loyiha shaxsan davlatimiz rahbari, hukumatimiz rahbari nazoratida turibdi. Sababi shuncha yillar davomida elektr energiyasi qarzdorligi yildan yilga o'sib kelgan. Mana hozirgi kunda agar aytadigan bo'lsak, elektr energiyadan hozirgi kunda demak 3.5 trillion qarzdorlik mavjud bo'lsa, shunda 2 trillion 400 milliard aholini qarzdorligi hisoblanadi. Mana shu o'z vaqtida demak bu qarzdorliklarni
o'zurish uchun juda ham ko'p komissiyalar tuzilgan edi, ko'plab yig'ilishlar o'tkazilardi, guruhlar jo'natilardi. Lekin bu ma'lum darajada o'zini samarasini bermadi, chunki baribir oxir-oqibatda bu tizimga, demak, o'sha avtomatlashtirilgan tizimga o'tishga qaror qilindi. Mana hozir ko'targan bo'lsak, kuniga biz 30 mingtadan 50 mingtagacha kuniga iste'molchilarni hozir hazlomlarni o'chiramiz. Mana yaqinda Toshkent viloyatini hukumatimiz rahbarining topshirig'i bilan Toshkent viloyatida 3 tumaniga birinchi navbatda qo'yish topshirig'ini olganmiz. Bu Zangiota, Qibray va Toshkent tumanlari. Hozirgi kunda aholimizdan 100% shuchkilar ulab oldik shu 3 tumanda. Va o'chirishni boshladik qarzdorlar. Mana 20-chi kuni biz shu viloyat 3 tumanni o'chirishni boshlaganimizda Toshkent tumanida o'zida 17 mingdan bir kun ichida 17 mingta qarzdorlarni o'chirdik. Qarzdorlarni o'chirdik, juda katta e'tiroz bo'ldi xalqimiz tarafidan, haqiqatda tushunmovchilik bo'ldi. Mana bugungi yig'ilishimizdan shu asosiy maqsadi ham qilinayotgan ishlarni va o'zimizdan murojaatlarimizdan sizlar orqali yetkazish xalq bo'ladi. Demak, Toshkent viloyatida shu 20-chidan 22-gacha kunlari o'chirganda qariyb Toshkent tumanida o'zida 17 mingta iste'molchi o'chirilgan bo'lsa, jami Toshkent viloyati bo'yicha 9 milliard mablag' tushdi. Shundan 4 milliardi faqat Toshkent tumanida o'zida mablag' tushdi. Eski qarzlar. Biz o'zimiz borib o'sha yerda turdik, iste'molchilar bilan gaplashdik o'zimiz. Rahmat hurmatli iste'molchilarimizga. Aksariyat iste'molchilarimiz to'g'ri tushunishdi bu narsalarni, shuni pullarni kelib to'lashdi, lekin e'tirozlar ham bo'ldi. Endi joylarda shu iste'molchilarimiz bilan uchrashganimizda albatta biz ularni e'tirozlarini eshitib, barcha zarur choralarni ko'ramiz. Mana pandemiya davrida apreldan boshlab hududiyatda tarmoqlari o'zini mijozlarini o'chirmadi, qarzdorlarni o'chirmadi. Apreldan boshlab sentyabrgacha umuman o'chirish ishlari amalga oshirilmadi qarzdorlar. Chunki shu pandemiya holatda hamma ko'pchilik uyda o'tirdi, ko'p tadbirkorlar faoliyatini yuritolmadi. Shuni hisobga olib, demak, rahbariyatimiz tomonidan qaror qilindi, qarzdorlar yuklarini o'chirmaslikka. Lekin mana hozir sentyabrdan boshlab keskin jadal shu tizimga joriy qilish boshlangandan keyin ulangan hisoblagichlarimizni o'chirish boshladi. Sababi yetkazib berilgan elektr energiyani mablag'ini biz elektr energiyani ishlab chiqaruvchilarga to'layverishimiz kerak. To'layvermasa demak, ular o'zini xarajatlarini amalga oshiradi. Chunki sohada jam elektr energetika sohasida qariyb 55 mingta odam ishlaydi. 55 ming. Hudud elektr tarmoqlarida 26 mingtaga yaqin odam ishlaydigan bo'lsa, masalan, milliy elektr tarmoqlarida 4 mingta odam ishlaydi va issiqlik elektr stansiyalarini aksiyadorlar bilan yaxshilar bilan ularni oladigan bo'lsak, bitta minglab odam ularga oylik berish kerak. Ular solig'ini to'lash kerak. Ular investitsiyasini qilish kerak. Remont ishlarini amalga oshirish kerak. Bunda hammasiga mablag' talab qilinadi. Bu yerda biz vaqtida pulini undirib yetkazib bera olmasak, bu ishlarni qilish juda og'ir. Shuning uchun mana sizlar orqali hurmatli
jurnalistlarimiz, blogerlarimiz yordam so'rab chaqirdik. Shu hozirgi kungacha bizlar mana o'chirishlarni ham juda ehtiyotkor edilmoqchiman. Ko'p o'chirmaymiz. Sekin-sekin blogerlar o'chiramiz, aholimiz shu narsaga sezib o'rgansin. Shu tizimda. Lekin mana kundan-kunga mana hozirgi rolikni ko'rgan bo'lsangizlar, 3600 ta sentyabr oyida bo'ldi deb, sentyabr oyida bo'lganida bu 3600 ta bo'lgan deb aytildi. Mana bugungi kunda uch 4700 ta qo'yib bo'ldi. 1 milliondan ortiq, demak, o'sha 1.5 oy, 2 oy ichida 1.5 million o'sha 1 milliondan ortiq tushib qo'yildi hisoblanishlar. Bular hammasi tizimga ulanib kelyapti va albatta uni ishlatish boshlandi, o'chirishlar boshlandi. Bundan keyingi o'chirish sonlari, qarzdorlarning o'chirish sonlari ko'payib boryapti. Shuni sizlar orqali hurmatli sinoshlarimizni noqulay ahvolga tushirib qo'ymaslik uchun, ularni shu noqulay ahvolga tushirib qo'ymaslik uchun yetkazib qo'yishdan so'ra shu yetkazib berilgan elektr energiya, foydalangan elektr energiyani vaqtida mablag'larni to'lab qo'yishimiz, sababi bu tizim avtomatik ravishda o'chiradi. Inson omili bu turda o'ynamaydi. Tizim demak qarzdor bo'ldimi? Mana shu telefon hammamiz mobil telefonni ishlatamiz. Qarzdor tugagandan keyin avtomatik ravishda o'chiradi. Bu ham xuddi shunaqa tizimga moslashgan tizim hisoblanadi. Shu mijozlarimiz agar to'g'ri tushunib shuni vaqtida mablag'larni ishlatgan, foydalangan, yetmagan vaqtda to'langan bo'lsa, bunaqa noqulayliklar o'ylayman bo'lmaydi. Endi yana murojaatlarimiz bor, savol berishimiz. Bizda demak, qisqacha mana raqamlarga to'xtalib o'tamiz. Mana tahlilni qilamiz. Bizda o'zimizning billing dasturimiz bor. Billing dasturi orqali qarzdorlar hammasini monitoring qilib boramiz va billing dasturi orqali qarzdorlar, demak, o'sha dasturlarga komanda beriladi. Qarzdorlar bilan o'chirish ta'minlanadi. Mana misol uchun agar raqamdagi to'xtalgan bo'lsa, foydalangan elektr energiyasi uchun 1 yildan ortiq davr mobaynida to'lovlarni amalga oshirmagan iste'molchilar soni qarzdorlar, aynan qarzdorlari 573655 ta iste'molchi hozirgi kunda mavjud. 1 yildan ortiq qimmat to'lov amalga oshirmagan. Hattoki 3 yildan ortiq davr mobaynida to'lov amalga oshirmagan iste'molchilarimiz bor. 283489 ta hozirgi qarzdorligi mavjud bo'lgan iste'molchilarimiz hisoblanadi. Mana 3 yildan buyon qimmat to'lovlarni amalga oshirmagan qarzdorlar, demak, iste'molchilar Samarqand viloyatida 46158 ta nafar, Toshkent viloyatida 45685 nafar, Farg'ona viloyatida 28770 nafar va Andijon viloyatida 26867 nafarni tashkil qiladi hozirgi kunda. Shu bilan birga iste'molchilarning qarzdorliklari bo'yicha o'qilgan tahlillarga ko'ra bugungi kun holatiga qarzdori yuqori bo'lgan qarzdorlarni tahlil qilamiz. 1 milliondan 3 milliongacha qarzdorlar soni hozirgi kunda respublika bo'yicha 157839 nafar tashkil etadi. 3 milliondan 5 milliongacha bo'lgan qarzdorlar 14890 nafar va 10 million so'mdan yuqori bo'lgan qarzdorlar 5199 nafarni tashkil etmoqda. Mana shu raqamlar albatta bu raqamlar o'sha boshida aytganimdek hammasi bo'lib hisobga olganimizda respublika bo'yicha aholining qarzdorligi 2 trillion 400 milliarddan oshgan hozirda. Bu mablag'larni undirish nimaga zarur? Sababi elektr tarmoqlari xabarizbor joylarda modernizatsiya va rekonstruksiya ishlarini olib boryapti.
bundan tashqari qusqish davri uchun tayyorlashgan amalga oshiriladi. Eskirgan tarmoqlarimiz, uzatish tarmoqlarimiz, transformator punktlarimiz albatta mana shu mudirlikka mablag'larni hisobiga amalga oshiriladi. Almashtirish, ta'mir ishlari. Shuning uchun agar ruxsat bersangiz, mana shu qusqichga tayyorgarchilik bo'yicha ishlar va modernizatsiyada amalga oshirilgan ishlar bo'yicha bizlarni boshqaruv boshlig'i o'rinbosari bor, Ulug'bek Hakimov. Elektr tarmoqlari nazoratining boshqarmasining o'rinbosari. Shuning uchun qisqacha qilingan ishlar bo'yicha gapiramiz. Qisqacha gapiruvchi nomini savol berosak bo'ladi, yana chiqib qolmasligi uchun. Mana shuna qilsak yaxshi bo'ladi. Ikki marta savol bor. Savol. Mana bizning Musulmonza Jonovman, Humanus saytidan. Xo'p. Savolim shundaki, mana qarzdorlar Muslim Mirzajon. Qarzdorlar va ularni o'chirish haqida gap ketdi, bir necha ming ekanini ta'kidladingiz. Endi bilasiz, pandemiya sharoiti mana 8-9 oy bo'ldi. Hammada ham dastida yana qo'lida pul emasligi mumkin. O'sha qarzdorlarga qanaqadir imtiyozlar yoki bo'lib-bo'lib to'lash sharti bilan qanaqadir imkoniyatlar yaratish nazarda tutilyaptimi? Darrov o'chirmasdan qanaqadir ogohlantirib yoki o'sha bo'lib-bo'lib to'lash shartlari bilanmi? Shunaqa holatlar bo'ladimi? Yana bitta savolim shundaki, o'zimda kuzatilgan holat, avtomatik masalan pul tugasi o'chib qoladigan holat bor. Kishochikdan tashqi o'chib qoladi. Va pul to'laganimda, masalan, borib pul to'lab kelganimda, to o'zim telefon qilib yoki yetmaguncha yonmaydi ko'pincha. Yoki o'zim boraman, agar yonmasa olib kelamanda uni, olib kelib taksiga qo'yib, yana jo'natib yuboraman. Bu bir necha marotaba bo'ldi. Bu yangilarda shunaqa holat kuzatiladimi yoki eski apparatlar bilan bog'liq? Muslimaga rahmat, juda o'rinli savol berdingiz. Haqiqatda bu savollaringiz har kim uchrayapti shu masala, siz qo'yotgan masala. Birinchidan, puli yo'q, qiynalib qolgan oilalar bor, o'chilganda to'lamaydigan oilalar. Mana Toshkent tumanida borib turganimizda haqiqatda shunaqa oilalar keldi. To'lamaydigan. Biz shaxsan o'zim shug'ullandim, shunaqa oilalardan to'lamaydigan, bizda pul yo'q. To'lamaymiz dedik. Bizlar uni hokimiyatdan birli ularni ro'yxatini shakllantirib, demak, o'sha hokimiyat orqali ularga o'sha homiylik yordamida yordam berish choralarini ko'rish bo'yicha ishladik. Demak, har qanaqasiga ham rahmat, masalan, Toshkent tumani hokimiga shu zahotiyoq o'sha chorasini ko'rib amalga oshirdik. Endi bizlar hududiylikda tarmoqlar aktivlar jamiyati bu xo'jalik tashkiloti hisoblanadi. 400% xo'jalik tashkiloti hisoblanadi. Shuning uchun bizda homiylik yoki yordam berish vakolati berilmadi. Lekin biz demak hokimiyat bilan mahallalardan birga ishlab, o'sha siz aytgan to'lamaydigan oilalar bilan shug'ullanamiz. Muddatini uzaytirib, masalan, qanaqadir muddat qo'yib uch yil mayli pandemiya paytiku mayli 8 oyda kechirish mumkin. Lekin bitta vaziyatdan bor o'rta ahvoli masalan qatlami ko'pincha pul to'laydi-da. Lekin ba'zi bir holatlarda ko'p uchratamiz. Puldorlar o'sha dangalama uchastkasi bor yoki boshqa holatlar yoki ishlab chiqarishi borlar qanaqadir yo'llarni axtarishadi. Bu hech kim esiramas. Qishloqlarda ham, shaharlarda ham kelishadi masalan qanaqadir odam bilan kelishadi. Haqli yo'llari bor endi buni ko'p yo'llari bor. Shunaqa holatlar ham nazoratga olinyaptimi? Qattiq ishlanyaptimi bu borada endi demoqchimanda. 3 million 4 million bo'lib ketmasligi, bo'lib ketishi uchun kamdan kam holatda. Bizga o'xshagan masalan 200 ming qarz bo'lsa o'chirib qo'ysiz, borib ko'ringiz-da masalan. Bular endi muddat berish masalasiga aytib to'xtaladigan bo'lsak, dasturda bu ko'zda tutilmaydi. Qarzdor bo'ladi, u o'chiradi. Lekin o'sha siz qo'ygan masala bo'yicha agar biz shug'ullanamiz, qanaqadir
müddetli dolu amal başka bir aklında ne mümkün başka kol çıksın ona vade veririz kol çıksın. Ben hazır yaxşı informasiya verdiniz, mənim oturup yapırsa. Ben oturup. Ben de kızım tamamen, ben hazır telefonu kıdem yapırdınız. Telefon, eğer telefonunuz olsa, ben ortadaki bir kulasını etmek istiyorum. Sılamını yanı yokla, yoksa halk tamamen. Ben telefon olsa, biz darra uçunca odatlayacağımızı, sırası yemezsekem şu telefonu kültürleşmemiz kiri. İstimalçılarımızda hem ayıpları vardı. Mesela şu istimal kıyan narsanı, to'lovini qilib har doim qilsa, mana shu hech qanaqa qarzdorlik bo'lmaydi. Menga hozir qiziq tomoni 3 yil qarz to'lamagan deyapsiz. Nima uchun shu vaqtgacha sizlar shuni bir chorasini ko'rmagansizlar? 3 yil ham to'lamaslik mumkinmi? Shu savolga qo'shimcha mumkinmi shu narsani? Nima bu yerda sizlarning ham ayblaringiz bor, kechirasiz-ku. Mana oddiy misol noy yemasak-a qanaqa kunimiz o'tadi? Elektr energiyasiz qanaqa bundan 6-7 yil to'xtab turing, 7 yil oldin, yoki 7-6 yil oldin svet haftada 2 marta berilgan. Mana 5 yil bo'lyaptimi, 17-chi yildan beri masalan qishloqlarda svet beriladi. Bor svet. Mana kecha masalan bir kunlik uyimizda svet bo'lmadi. Bitta svet bo'lmadi, bu odamning hayoti g'urbatga aylanadi. Ana qishloqlarda 6 yil oldin qanaqa yashagan ekan bilmayman. Hozir balkim ixtiyorlarimiz ko'payib ketyaptimi? Mana shu savolga keyin yana bitta narsa bor. Sizlarning faoliyatlaringizda. Deylik, siz hozir butun ijtimoiy tarmoqlarda hech qanaqa vazirlik mashhur bo'lmadiki, bu elektr shu energetika tizimi mashhur. Har tomonlama, lekin ishlayapti. Har bir mana tizimlaringizda matbuot xizmatlari orqali biz faoliyatlaringizni bilib turamiz. Shunchaki ishonmas, oson emas, ana qishda ham borib, ana odamlar uyda o'tirgan paytda sizlar borib, simni almashtirasizlar, boshqa narsani almashtirasizlar. Albatta ish ketyapti, lekin bitta narsa bor. Mana svetda mana sizlar svet bilan ta'minlab beryapsizlar. Bu yerda tizimning xizmati, ikkita tashkilot o'rtasida qanaqa aloqalar, qanaqadir mustahkamlik bormi? Masalan, mana kecha biz sizlarda to'p berildi, lekin bizda mana shu simlar eskirgan. Tufayli mana svetimiz o'chib qolyapti, mana 4 marta kechasi bilan mana shu o'chdi. Bizi bir qo'shnimiz bor, yuguradi, chaqiradi, odam anaqa qiladi. Qisqasi shuni ham bir faoliyatni yo'lga qo'yish kerak. Sizlar shunaqa mehnat qilyapsizlarki, ularni bir eskirib ketgan simlari yoki anaqalari evaziga mana shu holat kelyapti. Mana shu ikkita savol. Yaxshi savol berdingiz. Buni javobimiz bor. Birinchi navbatda aybimiz bor deganda mendan oldinroq aytib olasiz. Men o'zim aytmoqchi edim. Haqiqatan bizlar aybimiz. Mumkin emas buni. Aybimiz bu bizlar vaqtida undirmaganmiz. Bizi o'rgatib qo'yganmiz iste'molchilarimizni vaqtida to'lamaslikka. Albatta bizlar aybimiz. Lekin mana mana shu dastur ishga tushgandan keyin bu dastur iste'molchilarimizni vaqtida to'lashga o'rgatdi. Endi aytganingizdek haqiqatda ko'p juda ko'p ishlar qilinyapti. Oldin masalan pullab svet bo'lmasa qishloqlarda hozir mana ahamiyat beribsiz, rahmat sizga. Hozir masalan 1-2 soat bo'ldi. Mana hozir mana hozir cheklovga boryapti, sal elektr energiya berish kamaygan, hozir butun ommaviy axborot vositalarida bu masalada gap ketyapti. Mana vazirligimiz ham video ko'plab tushuntirishlarni olib boryapti bo'yicha. Aynan eskirgan transformatorlar bo'yicha nimaga maqsadli almashtirmayapsizmi? Mana bizlar vaqtimiz bor. Mana mana shu ASPI tizimi dasturi shunaqa mo'ljallanganki, juda katta quvvatda ishlayotgan yoki zo'r qishloq ishlayotgan transformatorlarni aniqlab beradi. Bu bir. Ikkinchisi, bu tizim eng katta yo'qotishlarni amalga oshirayotgan o'sha demak fiderlarni yoki transformatorlarni avtomatik tarzda aniqlab beradi. Bundan keyin agar joriy qilingandan keyin o'sha amalga oshirayotgan investitsion dasturlarimiz, ya'ni modernizatsiya har yili amalga oshiriladi. Har yili demak o'sha transformator yoki liniyalarni biz almashtiramiz. O'shani maqsadli qilishga imkoniyat bo'ladi. Oldin demak o'sha tumanlardan, viloyatlardan berganda o'sha liniyalar bo'yicha modernizatsiya qilib dasturga kiritgan bo'lsak, endi aynan eskirgan, aynan o'sha ko'plab avariyaga duch kelayotgan transformatorlarni maqsadli almashtirish yoki ularni ta'mir ishlarini amalga oshirish maqsadli amalga oshiriladi. Bu, men aminman,
aynan mana gaz bu gaz tizimi bunga yordam beradi deydi. Va keyingi yilgi dasturlarimizni ham shakllantirishga shu dastur yordam beradi. 3 yillik qarzni qanaqa qaysi muddatda to'lanadi? Mana men shuni bermoqchi edim savol. MIB bo'lmoqda. Qarzdorlik bilamizki, MIBda ma'lum bir muddat MIBda vakolat bo'lgan, elektrenergiya gaz bo'yicha qarz undirish. Umuman bu masala bo'yicha qanday javob berasiz? Biz o'sha yaqinda o'sha sizlarning tashkilotlari Toshkent viloyati bo'limi jurnalistlarga press tur uyushtirdi. Biz Parkent tumani, xullas bir tumanda bo'ldik-ku, shu bir vakil aytayapti. O'sha MIBda vakolatida bo'lganda, MIBdan biz o'zimizga vakolat o'tgandan keyin bir fuqaroda bir aniqlandi, o'g'illik holati bo'ldi. O'sha 3 yillik avtlar, oxirgi 3 yillikni hisobga olamiz biz qarzdorlik dedi. 3 milliard yo'q. Xullas 1 milliardga yaqin qarzdorlik aniqlangan dedilar. Umuman MIBdan avval sizlarda qarzdorlik qancha edi? MIBdan keyin o'zlarga o'tgandan keyin qancha? Umuman bir davrni taqqa solasam, MIB qanchalik foydasi tegdi sizlarga? Siz aytgan faktda bizni hayron qoldiryapti, chunki MIB ishlamaganga o'xshayaptida hozir bu qarzdorlik bo'yicha. Yo'q, MIB ishlamagan desak noto'g'ri bo'ladi. Noto'g'ri bo'ladi. Majburiy ijro byurosi o'ziga yarasha, demak, ishlarni amalga oshirdi. Va o'sha MIB ishlagan paytda O'zbekenergiya aksiyadorlik jamiyati bo'lardi, iqtisodiy masalalar bo'yicha o'rinbosar edi. Aynan shu majburiy ijro byurosida ishlash bo'yicha mas'ul edi. Men aytaman, mana shu O'zbekenergiya bilan ishlayotganda majburiy ijrosi ishga tushgandan keyin, demak, bizda oldin energetika sohasida oyliklar 3 oylab to'lanib berilmasligi, soliqlar bo'yicha har bir qarzdor bo'lardi, to'lanmasdi. Lekin mana o'shalar bilan mutlaq birga ishlagandan keyin pul mablag' ko'p tushishni boshladi. Oy-oy oyligini to'lash kerak va soatlarni o'z vaqtida to'lashni boshladi. Ishlaydi. Lekin mana taqdir taqozosi bilan, demak, ma'lum bir o'sha xat evaziga qilinadi, majburiy ijro. 10% tushgan mablag'lar bilan o'ziga olinadi. Lekin mana hozir ASQI joriy qilinishi bilan nimaga vakolatini bizga qaytarib berdi? Demak, MIB pul yig'imidan chiqib ketdi bizga sababi shu ASQI tizimini joriy qilishni boshlaganimiz uchun. Lekin yana bitta narsa aytaman, mana 1-avgustdan boshlab pul yig'imi yana qaytib hudud elektr tarmoqlariga o'tdi. 1-avgustdan boshlab majburiy ijro byurosi pul yig'imidan shug'ullanadi, elektr energiya pulini faqat ijro mashg'ulot. Mana sentyabr oyida bu yerda yetkazib bergan elektr energiyani hududiy elektr tarmoqlari 107%ga pasaydi. 107%. Oktyabr oyida 100%ga yuqoriga ko'tarildi. 100%. Aytmoqchimanki, ma'lum qismat deb o'tamiz, mana joriy qilgan ASQI tizimimiz yordam berishni boshladi. O'sha ishtirokchilarimiz bilan ishlashni boshladik. O'zgarish juda ham katta bu tizim ishga tushishi bilan. O'shaning uchun aytmoqchimanki, haligi holatlar bo'yicha, ya'ni qarzdorliklar bo'yicha tushunmoqchiman. Mana biz joriyga chiqamiz, tumanlarga chiqamiz. Ishtirokchilarimiz keladi, men MIBga pul berdim. Sizlarga ko'rinmadi. Nimaga? Chunki mablag'ni MIBga to'lab qo'ygandan keyin u pul kelib bizning hisob raqamimizga tushib keladi. U bizning bilimga aks etadi. Ya'ni ishlatgan elektr energiyasiga, demak, mablag' tushgandan keyin qarzdorlik kamayishi kerak. Haqiqatda shunaqa vaziyatlar bo'ladiki, o'sha mablag', o'sha paytdagi to'langan mablag' kelib tushmagan bo'lib chiqyapti. Natijada iste'molchimizlarni e'tirozlari paydo bo'ldi bizga nisbatan. Endi aytib o'taman, shunaqa holatlar juda ham ko'p uchrayotganligi uchun, jabr ko'rayotgan uchun sinovchilarimiz MIBda rahbar bilan gaplashdik, biz o'zimiz Kabirjon Hasanjon bilan. Mana mana shu o'sha paytda MIB xodimi olgan mablag'larga oxirigacha olib bormagan bo'lsa, xizmat tekshiruvini qilib, oxirigacha olib borib, shuni yetkazib berishi, demak, majburiy ijro byurosi rahbari va bizga. Hozir bular bilan, demak, ro'yxat shakllantiramiz.
istimoçilarda shuna holatlar mavjud bo'lganda, ham tuman MIB'ga, ham respublika majburiy ijro byurosiga taqdim etadigan bo'ldik. Ular operativ ravishda shuni masalan hal qilgan bo'ldi. Fuqarolarda to'langan haqda kvitansiya bergan shunaqa bir nima bormi axir? Qo'lda kvitansiya bor. Bor, lekin tushunmadim. Lekin o'rtadagi savol. Nima bo'lgan? Mana shu nasoratiga 3 yil bo'lgan. Nima bo'lgan? Balki to'ygan bir qatada qolib ketgan bir uni xizmat tekshiruvi ko'rsatdi. Assalomu alaykum. Kun ustidan o'tirib gapiraman. Men savolim shunday bo'ldi, men bizga ko'p murojaatlar kelyapti, mana bu yangi askoy tizimi, avtomatlashtirilgan hisoblash tizimi bunga masalan o'chib qoladigan bo'lsa, bu tizim demak hisobda pul tugaydi, o'chib qoladi. O'chib qolgandan keyin men darhol pul to'laymanda, masalan, BMI orqali kreditdanmi yoki boshqa bir o'zining ilovasi orqali pul to'lagandan keyin darhol yonmayapti bu narsa. Darhol yonmayapti, ishlamayapti. Yoki ba'zi holatlarda hisobida pul bo'lgan holatda ham hisobda o'chyapti. Keyin navbat bilan mana savol boryam aytgan savoldi, lekin hozir javob bermay o'tib ketdinglar. 10 marta, 20 marta hududiy elektr tarmoqlari tuman bo'limi, shahar bo'limiga qo'ng'iroq qilinyapti, hech kim javob bermayapti, ko'tarmayapti. Keyin borishga to'g'ri kelyapti. Ba'zi holatlarda yarim kecha o'chib qoladi chiroq. BMI'dan pul to'laydi. BMI to'lash bilan hisobga tushadi, lekin svet yonmaydi. Bu paytda nima qilish kerak? Shunaqa holatlarda masalan oldin olib turib, masalan rivojlangan mamlakatlarda 5-10 dollargacha qarzga ishlashga ruxsat beriladi. Ya'ni bu narsa mana shunaqa favqulodda vaziyatlar bo'lgan vaqtda yoki pul bo'lmagan vaqtda yoki qanchadir muddat davomida ogohlantirish maqsadida, ya'ni qarzga kirding deb unga SMS keladi, sen qarzga ishlayapsan deydi. 5-10 dollargacha ishlab turadi, keyin pulini to'lagandan keyin yana davom etib ketaveradi bu narsa. Ya'ni tizim oxirgacha oxirgacha o'rnatilmagan degan fikr kelinyapti bu yerda. Pul to'lagan yoki o'chib qolish bilan pul to'laydi, lekin yonmayapti. Yana ovorgarchilik avtomatlashtirilgan tizimdan ma'no bo'lmayapti bu yerda, avtomatlashtirilmayapti. Yana odam aralashishga to'g'ri kelyapti bu yerda. Rahmat so'raldi. Bu savolni ko'p savol yo'qdi biz o'tirganimizda. Rahmat so'raldi. Demak, o'sha to'langandan keyin hisoblagich nimaga yoqmayapti? Birinchisi. Bu tizim to'liq hali ishga tushmadi. Bu tizim hozir joriy qilish jarayonida. Joriy qilish jarayoni. O'sha ishlatilayotgan hisoblagichlarimizdan bizga joriy qilayotgan ishlatilayotgan hisoblagichlarimiz hozirgi kunda ikkita dasturda ishlayapti. Birinchi dastur bu hisoblagichlarni ishlab chiqarish uchun dasturda. Bu uchta ishlab chiqarish uchun dastur ishlayapti O'zbekiston Respublikasi. Ya'ni bu elektr hisoblagichi shu hisoblagichlari dasturi bor. Keyin elektr apparat hisoblagichlari dasturi bor va Kaifa Xitoy hisoblagichlari bu Korea Telekom tomonidan uchta viloyatga qo'yilgan hisoblagichlari dasturi. Bu SF, AMI dasturi va TIAMI degan dasturlari mana mana shu dasturlar orqali o'chirishni boshladi. Bu dasturlar nima deydi? Ancha yildan beri ishlatilayotgan dasturlar. И zavodda dasturlarda ishlab chiqarish uchun dasturlar. Shu o'chirilganda komanda berilgandan keyin hamma qarzdorlar ko'p-ku bizda. Qarzdorlar ko'p. Demak, hammasini o'chiradi. Pul to'lashiga qarab bu dastur avtomatik tarzda o'chirib qo'yadi. Oxirgi o'chirilgan yoki oxirgi to'langan oxirgi yo'qdir. Natijada hammasini yoqib kelgandan keyin oxiri yoqilgani, demak o'sha kechroq yoqilgan bo'lishi mumkin. Endi bunda avtomatlashtirishdan nima foyda bor? Bunda mana bir turishi bo'ladi. Nima uchun turadi? Yo'q, to'g'ri to'g'ri. Endi bu ha, yana sizga aytdimki, bu qancha yildan beri ishlayotgan dastur, bu zavodlarda. Biza hozir Korea Telekomdan yangi dastur kiritganmiz. Hozir mana shu uchta dasturdan ishlayotgan hisoblagichlarni hammasini biza shu Korea Telekomni kastib olinadi. U dastur migratsiya qilib. Bu dastur eng zamonaviy hisoblanadi. Masalan, o'chilgandan keyin, yoqilgandan keyin, to'langandan keyin 1 minutdan 15 minutgacha. Yana bir bor qaytaramiz, deb hurmatli jurnalistlarimiz. Bu to'liq ishga tushmagan loyiha, ya'ni joriy qilinayotgan loyiha.
hozirgi paytda butun dunyoda ham masalan yangi amalga oshirilayotgan loyiha, yangi dasturlar sirasi ishga tushib ketdi. Hozir mana o'chirish tizimi, o'chirish tizimi avtomatlashtirilgan. Lekin buni yoqish uchun yoqish tizimiga kelgan vaqtda endi bu nima deydi? Aytasizki, hali joriy hali to'liq joriy qilinmagan deyapsiz, lekin o'chirish tizimi, ya'ni kompaniya foydasiga kelganda bu narsa to'liq joriy qilinmoqda, lekin yoqishga kelganda bu narsa hali to'liq joriy qilinmagan deyapsiz. Agar hozir biz aytgan Koreyadan ham import qilinayotgan bu dasturni yana boshqatdan hamma avtomatik hisoblagichlarga o'rnatib chiqish uchun yana ularni qaytadan yig'ib olinadi, qanday tartibda o'rnatib chiqiladi hozir? Avtomatik bo'ladimi? Yo'q, hech qanday yo'q. Bu avtomatik tarzda ulangan narsa o'zimizdan ichki amaliyot bu. O'zimizdan demak, ichimizda amalga oshiriladigan. Mana shu bitta dasturdan ikkinchi dasturga buni sizlarga ko'rsatadi, o'sha qattiq amalga oshiriladi, mana bu markazda amalga oshiriladi bu. Bizda demak, o'sha hisoblagichlarni ham barcha hisoblagichlar ma'lumoti shu yerga keladi. Mana shu markazga keladi. Shu yerda tahlil qilinadi. Va bu yerdan o'chirib yoqish amalga oshiriladi. Mana aytdik-ku, mana navbatga turadi. Pul to'lagandan keyin qancha vaqt navbatga turadi? Qancha vaqt oladi navbatga turish? Navbatga tursin? Qarzdorlar soniga bog'liq. O'chirilgan qarzdorlar soniga bog'liq. A bu degani masalan yarim kechasi yoki ertalab, rosa ertalab yoki kechki payt nima deydi, chiroq juda ham zarur bo'lganda to'ladi. Bittasi, to'g'ri tushundingiz. Bularni biz hammasini hisobga olamiz. Buni hammasini hisobga olamiz. Biz shanba odi o'chirmaymiz. Shanba odi o'chirmaymiz va kechqurun o'chirmaymiz. Bu biz iloji boricha komandanda, demak, ertalabdan va ish kunlariga mo'ljallab turamiz. Nechadan boshlanadi? Shunday. Ertalabdan. Savol. Savol. Mening yurtim telekanalida Mamajon Muxtorov. Hozir mening yurtim telekanalida Mamajon Muxtorov. Hozir eshitdim, mana shuncha ma'lumotlar berildi, haqiqatan ishlayapsizlar, bu jarayonlar ketmoqda. Lekin o'rinli savol tug'iladi. Bu narsa haqiqatan bu narsani qilishdan maqsad, oliy maqsad nima o'zi? Qarzdorlarni yo'qotishmi yoki aytaylik bitta mahalla 100 ta odam yashaydi. Uni 100 tasi ham avtomatlashtirilgan misol uchun. 100 ta odam hammasida puli bor-da, lekin boya aytib o'tdi, qishloqlarda svet berilyapti dedi. Lekin masalan avtomatlashtirilgan odamni uyida svet, pulida, shotida puli bor, lekin svet yo'q tepadagi. Bu maqsad, agar haqiqatda sizlarni maqsadlaring mana shu narsani oldini olish bo'lsa, sizlarga hozir nima xalaqit beryapti jarayonlar ketayotgan bo'lsa. Aytmoqchimanki, hozir bizga oddiy xalq tilida tushuntirib, chunki hozir mana shuncha oynay jahon orqali yoritiladi bu narsa. Bizga mana shu narsa kerak. 100% hamma joyda 7,400,000 avtomatlashtirib bo'lganimizdan keyin sizlar uylaringda biz kafolat beramiz. Cho'tlaringda pul bo'lsa, hech qachon mahallang tugul, tumaning tugul, viloyatingda ham svet o'chmaydigan odam shunaqa deb javob beradigan odam bo'lmayapti-da hozir. Maqsad nima? Oliy maqsad hozir. Maqsad. Qarzdorlarni yig'ib olishmi yoki o'sha har xil boshingizga. Chunki ijtimoiy tarmoqlarga qarasangiz, hozir mana qish kuz boshlandi. Savol o'rinli. O'rinli savol. Mana siz tushundingiz. Nima demoqchi bo'lganingizni? Pulini to'lagandan keyin svetni berib qo'ydim. Ha, shunaqa. To'g'rimi? Endi zanjir uchun boshda qisqacha aytib o'tdim. Ahmad Demir. Zanjir bor. Ya'ni elektronik ishlab chiqariladi. Elektronik ishlab chiqarilgandan keyin ular transportirovka qilinadi va taqsimlanadi. Isitmoqchilarga. Mana shu hamma bo'g'imda, demak, ma'lum bir olimga ishlaydi, ma'lum bir loyihalarni amalga oshiradi. Bu mablag'lar, sizga aytib o'tgan taqdirda 3,5 trillion mablag' vaqtida kelganda, undirilganda, biz elektr energiya uchun, demak, milliy elektr tarmoqlariga yagona sotuvchiga yetkazib boradik. U ishlab chiqaruvchi, ya'ni issiqlik elektr stansiyasiga vaqtida yetkazib boradi. U vaqtida, investitsion loyihalarni amalga oshiradi va bu issiqlik elektr stansiyalarini bilasizlar,
asosiy elektr energiyani gazni hisoblash ya'ni 80% dan ortig'i elektr energiyasi chiqarish gaz hisoblaymiz. Va modal yasadik. O'sha gazga ham vaqtida pulni to'laydi. Gazalikni o'sha olgan pulini vaqtida o'zini demak loyihalariga yoki rekonstruksiya qurilishlariga vaqtida yasadi. Mana shu uchun askuya tizimi vaqtida pulini undirib o'sha bizga o'sha elektr energiyani yetkazib berish, ishlab chiqarishga sarf bo'lgan korxonalarga vaqtida yetkazib bersak, o'zini majburiyatlarini ular vaqtida bajarsa, investorlar oldidanmas yoki o'sha kredit olgan bo'lishi mumkin, kreditni vaqtida to'layotgan yoki o'sha o'zini inson loyihalarini amalga oshirish uchun asbob uskunalarni olib keladigan bo'lsa, ular vaqtida to'lab berilsa, o'shanda demak ular ishi yaxshilansa, elektr energiya ham yaxshilanadi. Ya tushundim. Mana bitta mahallasi bir-biriga bog'liqda, mana bu. Ya tushundim. Siz kafolat bera olasizmi bitta mahallada? Mablag'ni vaqtida yetkazib bera olmaymiz. Bu ham o'sha o'zining ishlarini oxirigacha yetkazmaydi. Ya sizda o'z masalan, hozir oxirigacha yetmagan bosqichda deyilyapti-da, kamchilik o'zlaringda bo'lyapti. Lekin hozir faqat xalq qarzdor, xalq qarzdor degan nima bilan javob berasizlar-da? Konkret bitta javobni ola olmadim hozir. Qarzdor masalalari muammosi emas. Da, shunaqa. Qarzdorlar. Boshqa qarzdorlar kafolatga nima bo'lyapti? 3 trillion qarzi bor, 3 trillion qarzi bor insonlar deb bu yerda qolgan mana 20 million aholi svet o'chirmaslik kerak-ku. Muammo ularda emas-ku. Umumiy o'chadi. Ijtimoiy tarmoqlarga bitta yetib, bancha hamma ko'radi. Ijtimoiy tarmoqlarga qarang, odam yig'laygisi keladi odamlarni mana yozayotganini yoki gapirayotganini. Biz shuni kuzatib bormaymiz, uchrashmaymiz. Bilmaymizmi? O'ylamayapman. Yo'q, naqa deb o'ylamayapman. O'shani tushunishga yetsam, mana shu uchun turli bir tarmoqlar bo'ladi. Milliy elektr tarmoqlari bo'ladi, vazirligimiz bo'ladi. Mana shu bo'yicha barcha choralar ko'riladi. Shu jumladan mana uchastka, demak shu tizimni joriy qilib, mablag'larni undirish berish bo'lsa, shu mana mashin ishi oxirigacha yetkazish kerak. O'z navbatida boshqa uchastkalar rahbarlari bor. Ular o'zining uchastkasini oxiriga yetkazib, mana mashin elektr energiya sifati va uzluksiz barqaror yetkazib berishni amalga oshiradi. Hammasi bir-biriga bog'liq. Bitta muammoni yechish uchun ikkinchi anaqa taklif berilyapti-da, lekin o'sha ikkinchi taklifni o'zida muammo kelib chiqyapti-da bu kishi. Endi to'g'ri jabr ko'rayotgan smoslarimiz bor. Vaqtida to'lamayotgan, vaqtida to'lab turib, o'sha vaqtida elektr energiyasi muammo bo'lib qoldi. Shuni aytmoqchi. Da. Hozirgi paytda shunaqa bo'lishi mumkin. Lekin mana hamma loyihalar oxiriga yetkazib joriy qilsak, bular hammasi bartaraf qilinadi. Faqat qarz ikki qo'ldan chiqadi. To'g'ri tushunyapsizmi? Faqat bizaga bog'liq emas-ku bu. Faqat energetikaga bog'liq emas. Bu hukumatli smoslarimizga bog'liq, bizlarning o'zimizdan ishchilarimizga bog'liq. Hammaga bog'liq. Shuni bitirasiz ham shuni. Разрешите один вопрос? Да. Вот вы сейчас говорили странно с телефоном, да? Вот если нет денег, как включается. Но телефонные эти операторы заранее предупреждают. Вот, у вас оканчиваются деньги на счету. Возбежание, что у вас такая система будет предусмотрена в Москве? У нас предусмотрена такая есть система. Такая, да. На несколько дней. Есть система. Мы когда регистрируем счетчики, да. Даем лицевые счета и книжки, да, мы обязательно вводим биллинг их. Да, то есть телефон того человека, который занимается оплатой. Телефон привязан. Да. Я вот кого спрашиваю, знакомых спрашиваю, они через СМС получают информацию, что надо заплатить, у вас заканчивается предоплата. Или это очень важно. Психологический момент. Да. Но есть моменты, когда это сообщение не получает наш потребитель. Почему? Мы изучали этот вопрос, спрашивали, звонили. Я сам открываю программу или ПК электроучет и звоню потребителям, у кого много задолженности. Я сам звоню, там видно телефон номера. И они говорят, или я не попадаю я. Почему? Потому что они поменяли номер. Это проблема потребителя. Да, поменяли номер. Вот тогда, может быть, они уведомления не получают. Yana bir savol bor edi.
Birincisi, yani ijtimoiy tarmoqlar o'zi ham ko'p yozishyapti bu, ya'ni muammo, ya'ni transformatorlarda deb aytishyapti. Almashtirilgan, ya'ni transformatorlar katta katta voltli elektrostansiyalardan aholiga yetib borguncha almashtiriladi. Transformator bir necha bosqichda almashtiriladi. Ya'ni mahallaga qo'yiladigan yangi transformatorlar aslida ya'ni boshqa joydan olinganda, kraska qilingan, kraska qilib o'zgartirib, shu nimasidagi raqamlar o'zgartiriladi-da, eski transformatorlarni yangisini puliga tam qo'yib almashtirishyapti. Shu sababli, ya'ni shu yerda ham muammo bo'lyapti. Ya'ni aholiga yetib kelguncha o'rtada uzun muammolar bo'lyapti. Transformatorlar yaxshi ishlamayapti deb aytishyapti. Yana bir narsa, keyin kuchlanish, ya'ni 220 volt kuchlanishdan kuchlanish juda ham past ba'zi joylarda. Past bo'lgani sababli mana bu yangi avtomatlashtirilgan uchotchiklar ko'proq yozib olishyapti. Ya'ni chiroqni nima oppoq emas, sariqroq sal juda ham xira yoritadi. Ba'zi joylarda kuchliroq vositalar, masalan, dazmol yoki mana bu tishvoq mikrovalnovkalarga ham tashib kuch yetmaydi tokni. Bu vaqtda masalan, sifat yaxshi emas, lekin bir xil pul to'lashga to'g'ri keladi bunga. Nima qilish kerak buni holatda? Rahmat. Juda o'rinli savol. Mana hozirgi qish mavsumi bizga energetika uchun sinovlar hisoblanadi. Ya'ni bu yerga yil davomida bizga kuz-qish mavsumi uchun betaraflab o'tkazishga demak tadbirlar yo'naltirmaymiz. Endi bu yo'nalishda aytadigan bo'lsak, mana raqamlar sizga javob bermoqchiman. 91-yil O'zbekiston Respublikasi mustaqilligi e'lon qilingan bo'lsa, shu 2016-yilga qadar bizda respublikadagi atigi 5 mingga yaqin transformatorlar o'zgargan edi. 5 ming shu periodda aniqlangan. Hozir 24 yil davomida. Hozir mana boshimizni demak bizaga 17-yil uchun belgilab bergan, demak 26-60 million so'mlik qaror asosida esa mana hozir 3 yil ichida biza respublikadagi demak уже 17 mingga yaqin transformator punktlarini demak yangilashga erishdik. Bu umumiy ko'rsatkichdan 15-20 foiz tashkil etadi. Endi hozirgi savolingizga keladigan bo'lsak, bu yangi o'rnatganlarimiz. U yerdan chiqqan eskilarini yana olib qo'yasiz. Transformator demak podstansiya shunaqa uskunadan keyin uni yangisini o'rnatib, eskisini olib kechgandan keyin unda ma'lum bir ta'mirlashlar yoki texnik talab darajasiga keltirib, o'sha ichidagi cho'g'amlarni almashtirib, qanaqadir bir sinovlardan o'tkazgandan keyin uni yana ishlatish imkoniyati mavjud. Shuning uchun unga yana ikkinchi umr bosh ketsa bo'ladi. Demak, transformator ma'lum bir texnologik jarayon da o'tgandan keyin, sinovlardan o'tgandan keyin eski o'sha 50 yil 60 yil ishlagan transformatorga baho berish uchun unda ma'lum bir defektatsiya ishlari amalga oshiriladi, ta'mirlash ishlari, ta'sir qismlari almashtiriladi, ichida moy bo'ladi, moy almashiladi, ta'sir qismlari almashib, sinovlardan to'liq o'tgandan keyin o'sha eski transformatorga ikkinchi hayot berib, uni yana boshqa joyda ishlatish imkoniyati mavjud. Balki o'sha quvvatdagi joyiga emas, kamroq quvvat talab etiladigan joyga biz o'rnatamiz. Praktikada bu ishlatiladi. Ya'ni bu ishlagan transformator biz tashlab olmaymiz. Agar u o'sha texnik parametrlarga javob bersa, agar u texnik parametrlarga javob bermasa, albatta transformatorni ishlatish shartimiz yo'q. Ta'mirdan keyin u sifat yaxshi bo'ladimi yoki? Ta'mirdan keyin o'sha ma'lum bir texnologik jarayon va sinovlar o'tkaziladi. Agar parametrlarga to'liq javob bersa, laboratoriya sinovlariga javob bersa, u ishlatish imkoniyati mavjud. Nechiga savol? Kuchlanishdagi pastligi. Keyin savol. Kuchlanish pastligi haqida. Kuchlanish pastligi bo'yicha o'zingiz o'zim javob beraman. Ruxsat bersangiz. Demak, kuchlanish pastligiga bitta narsa bizda energetika tizimida ikki xil anaqamiz bor. Minimum bor va maksimum degan tushunchalar bor elektr energiyasi iste'mol. Mana bir sutkani davomida bizani respublikadagi iste'mol o'zgarib turadi. Ya'ni nachinoy minimum bor, ya'ni hamma ko'pchilik aholimi uyquga ketganda bizda minimum bor. Ertalab soat 6 da 10 gacha ham uyg'onib ishga tayyorgarlik maksimum utrening maksimum ertalabki maksimum deymiz. Kun davomida yana elektr energiyasi bilan barqarorlashib, kechki maksimumga kiramiz soat 18 da. Kun qorayganda yana odamlar ishdan qaytib, uyga qaytib, o'sha iste'mol oshadi. Mana eng asosiy momentimiz mana shu transformatorlarni ortiqcha yuklama bilan yoki kuchlanish tushib ketishidan oldini olish, o'sha idealni chizib topib olishimiz. Ya'ni bizda bu maksimumni hozir iste'mol juda keskin ortib boryapti. Xalqimizni demak yashash sharoiti ortib boryapti. Oldin mana bitta xonadonda bitta televizor, bitta xarajim bo'lgan bo'lsa, hozir televizor, xarajilik, mikroto'lqinli pech, yana tuner, boshqa internet, boshqa har xil qulayliklar mavjud.
bu yönelişte biz işi devam ettiremiz, oboramız. O şu küçülen iş pensiyonun olduğunu olur için biz o şu mevcut 80 milyon etmektedirken 80 milyon transferlerle bir tim tersimleş. Tim tersimleşmemiz gerekiyor. Yok ki tarafından buluşmamız gerekiyor. Başka yolu yok. Bu yönelişte bizim tümün işi oboramız. Cöyle de bana askoyetizmi bizge tümü o şu derslerine analiz edin. Ondan rejimi de hayırlı elektronerge o şu boy yaptı. Hayırlı biz uğurlu bir işimiz ki hayırlı transformatör olup hayırlı bu iş bu için bizge yönelik belgeler verildi. Cüda mükemmel tizim hesaplarına. Bu fakat kazdoğru uçuruş için belki pul yığıştırıp oluş için var. Biz teknik kodumlar için yakol şeffaf tizim hesaplarına. Demek ki güçlenişi işte pasliğe mesela elektrik istemolcuya sıfatsız elektrik enerji yetkazı bir şey toplanır ki bunun için kanama var. Bu muhtarın kemaytırışı gereği mi? Yok ki şartlama boyunca mesela 220 volt diye yazılırken hamage standart ölçü yetkazı bir şey yok. Doğru mu elektrik enerjisi? Mesela Toşkent'te ahalı için sıfatlı elektrik enerjisi. Lekin kışlağlarda ham çırak tez uçup duradı. Bundan taşkar ham sıfatsız elektrik enerjisi. Asosiy maksadımız hem şu. Birinci nöbette sıfat görsel kişinin aşırı. Yani 100 volt elektrik enerji uçmaya dedi. Bugün günde hiç kimde elde anahtar mahcumasın. Lakin soruşturma kariyerimizde bizim tizim, hududi elektrik tarafları o nöbette de tüm bu kadınlarımız cöyle de normalçilikte durur. Çünkü halkımız gibi dedim. İlacı var için şey, o kişilerin devamiliğini kıskattırken halde, sonunu kıskattırken halde elektrik enerji yetkisi bir çoğalara korunmaktır. Bu belki bu korunması bir tanıdık taraftır, biz aç bir rahmet kendimiz. Lakin arkamızdaki bana 25.000 sonralık armiyamız, keçi gündüz işler, şu kalkı kızlardı da demek, maşakatli mehnat, şu bana okuyan tuğal ettiler, okuyan rahmet, biz mehnatımız, şu kuarlı, kırılı kurlardı, koçada, şu kayıda da avariye olsa, aramızda tısımlarda, hatta linyalarda yuvar geçtim, şu anma kurulunları işler kirlenmektedir. Üçüncü yeri üçüncü rahmet. Jurnalistlerimize gibi bir tane mesela konsept yapsaydık. Belki kimdir şu soru bir yemeğe uçanı bir konsept olsaydık da veya yani kocumuz soru bir yemeğe uçanı. Sen hocam soru olmakta çünkü bundan kadar şu mukundan soru ile cevap alıyoruz. Hozir aytib o'tdingiz, 3 ta 4 ta tashkilotda bor bu tizimimiz. O'sha mobil loq orqali o'sha pul yechib olish. Ya'ni shotda pul tugadimi, yana qaysi ham o'chadi. Aslan dastur bundan nima afzalligi bor? Kimga dastur afzalligi? Boshqa tashkilotlarda ham bor dedingiz-ku shunaqa tizimda. O'zingiz hisobingizni yuritasiz boshqa. Savolingiz tushunmadim. 3'te 4'te taşkil atladı, korkunaladı, bordadı. Şeyler faydalanacak, düşünelikten. Yok, yok, yok. İşler çıkar, üçler bırak. Kaç tızı mı gitti oraya? Oşa, bana şu, dastur, boşa, dastur, bordadı. Oşa, pul tükadı mı, koçadı, deyildi. Aslanı işler çıkılgen suya dasturu bundan, değil mi? Afzaliği bu. Asosiye afzaliği. Mesela telefonumuzda, adlı giremizde, telefonumuzda pul tükası, pul taşıyımızda, misol uchun 5000 va 10000 so'm pul tashlaylik, siz o'sha paytda o'zi telefon qilib qoralashlik bo'ladi. Lekin bu dasturda nimaga bu zavodlar nazarda tutganingizda, o'zimizning hisoblagichlarni ishlab chiqaradigan zavodlarimiz bor. Elektroplanar, elektrohisoblagich va hozir 3ta viloyatga, demak, fazi 1 loyihasi doirasida amalga oshirilgan shu üçte işler çıkar uçan bizim dasturum var. Bir işler çıktı, şu üçü çıkmayan bölge, demek bizdeki cari kıyım. Sağlar çıkmayan bölge cari kıyım. Bunların asosiy demek farkı, böyle nabatki koyar, uçuruş yok işte. Ha, yenge kıyım, kariye telefonla kıyım dasturum, nabatki koymasına doluk yok. Böyle antil oldura, mesela bize antil ilgiden bir işler mi sağlar işlerden? Antil oldun, demek kılınan dastur sağlar. Lekin hozirgi zamonaviylar demak to'g'ridan to'g'ri individual ravishda o'chirib yoqadi. Shunda farq. O'shaning uchun biz yagona 3ta dasturda emas, yagona bitta dasturda ishlash uchun o'sha dasturlardan biz hamma hisoblagichlarni, ma'lumotlarni bitta dasturga, ya'ni KAS dasturiga, kariya telefonlardan ishlab chiqqan KAS dasturiga biz migratsiya qilib, o'sha yerda
Demek ki uçurup yoktan alıp başka çoğun. Demek ki uzak 15 dakika ondan ortak. Şunlar. Uçmaydı. Şunlar. Ağabeyim, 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 ağabeyim. Respublikamız aksariyat hudutlarda, aynen saçakya hudutlarda seviyet şu aynen keçik payda, hama işte uyga kegen payda, avukatlanan payda uçadı. Bu fakat, bu doğru narsa, işte matematik kızgın bahsizler bol yaptı. Bu sizlerde taşkörler yüzü ve kanakadık prinsipte mayran yaptı diseyen bu bölümün. Çünkü bir yıllar doğumu teşekkürlen geldi. O da atma anarama dişimiz bir tanesi, kış masumu da. Bu sizlerde ne mi? Kanakadık böyle tasyonel sosyal marjan kadın mı? Mesela Andijon'da bulsa düşünüş mümkün. Ya ki Farvan'da bulsa düşünüş. Lekin Respublikani cüda hem de köp çek yakışı orada şu bir kıl vakti sveti çıkartı burada. Aynen şu avukatlanış partide fukarolar şu narazılıkken burada. Şu boyca fikriyiz münasebet sıkandı. Bu sularını tamamen aynen şu tepeden hudutlarla büyürüp buladım. Şu boyca'nı kendi ozak bir şey. Ben yerimde koşumca kovakçı mı? Aynen yengilikle bu arada yapaydı. Keçi ben Farvan'a geldim. Aynen 20 yıldızlığında yengilikle boş yaradırken adamların müracatına renklerini yapaydı. Hatta ki sivit uçuradı dediğim var aslında o da normalde gel yürüttü. Keçi ben kurdum. Biz her zaman bir kuramız mı gidiyor ben onun yolunda. Ben bazen diyordum. Beş dakika sakızı sivit uçtu. Zaman tu geçmeye gidiyor. Ben kısa şeyin mutakasımız bir işte. Kısa sorunuz gibi cevap bana. Bu muntizim mesela bu muntizim. Mesela fakat turuncu elektrik tamamlar açıldığında camiyetteki tek işli masala emas değil bu. Bunun tuzum yani energetika sohasiga tegishli masala mana o'tildi. Juda ko'p korxonalar ishlaydi. Shu aytayotgan elektr energiyasi vaqtida yetkazib berish bo'yicha butun tizimda masalan hammasi 1 millionda ishlash kerakda. To'g'rimi? Demak, vaqt demak, o'sha yetarli miqdorda elektr energiyasi ishlab chiqarish kerak. U vaqtida demak, gazni yetarli miqdorda gaz olish kerak. Demek şu elektriğini geldi, o şey bir gün abiyonda bize istimalçılığı gitti. Gündüz ölçmedi, gündüz işlemi yani bir de taklif var değil mi? Ben aynen geçip ben de ötüş kızıldı mesela. Savalı bir cevap demeyi düşündüm, korkanlar işleşti yaptı. Lakin korkanlar gün devamında işle durar. Lakin süreden gündüz yok, işi mümkün. Akarını sonra döndü. Lakin avukatlanış partide ötüşü bu kızıldı. Yani korkanlar aynı avukatlanıyor partide işler. Yok, işler bunaki nasıl yok? Aynen şu ovqatlanayotganda o'chirib degan narsa. Bu sakit bu mesela murojaat qilish uchun internetga kirib mesela shamdan nima rad jo'natib qo'yishadi. Men shu xavf fikrdan kelibman. Yoki bu tejamkorlik, tushundingizmi? Yo'q, yo'q. Masalan, ikkita savol bersam, masalan, qalam quruldan berilsa aytib ketdingizmi? O'zi hozir mana yuqorida aytib o'tildi, kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik jadallik bilan olib boriladi. Har doim har bir vazirlik aytadi, shu yoz tugashi bilan bizdu mayli, lekin cheka-cheka qishloqlarda yashaydiganlar uyda yutib o'tiradiki, gazim ketib qolmasmikan, svetim ketib qolmasmikan. Har yili qishga tayyorgarlik ko'ramiz, lekin har yili svet gazsiz o'tiramiz, bu nima uchun? Biz hozir shunchaki odamlar pul to'lasa, odamlar pul to'lamagani uchun boshqa uchun deb bahona qilolmaymiz-da. Xalq kutyapti javobni. Nima uchun svet yoki gaz yo'q? Nima uchun har yili qishga tayyorgarlik ko'riladi? Million-million pul sarflanadi-yu, yana o'sha gaz, svet muammosi tugamaydi. Undan ko'ra. Bu birinchi savolim. Ikkinchi savolim. Har yili mana men Toshkent shahrida turaman, Olmazorda. Har yili qishga, mana qish boshlanishi bilan ma'lum bir soatlarda svet o'chadi. Haftada 2 marta, 3 marta o'chadi. Uchtepada ham 2 marta 3 marta o'chadi. Nima ketsa, tayyorgarlik, qishga tayyorgarlik tejash maqsadida ko'p svet ishlatib o'rganimiz uchun oxir yillar oxirida o'sha statistikani normani joyiga qo'yib qo'yishimiz kerak degan gap. Bunga qanaqa izoh bera olasiz? Ham yozda masalan, yozda, yozda suv bermasdan qishda suv keladi deb keladik masalan bizga. Xuddi shunaqa bo'ladi. Yozda 24 soat 3 oy masalan men o'zim qishlog'im, qishloqda turaman. 24 soat svet o'chmaydi-da, uju sovuq boshlandi deganda, boyagi haqiqatda ovqatlanish payti yoki televizor ko'radigan payt svet o'chishni boshlaydi. Agar raz kuz, qish mavsumiga tayyorgarlik jarayoni boshlash kerak bo'lsa, yozda boshlaydilar, iltimos. Lekin sizlar hozir bizni tashkilotga qaramaydi, bu yerda ko'p ishlaydi. Hamma tashkilot bitta yig'inglarda, press to'planglar, biz mana shu yerda savol javob qilaylik. Hamma o'zini yo'nalish bo'yicha javob bersin. Bunaqa press turlarda hamma unga soladi. Men sizga rahmat. Mana shu taklif qilmoqchi edim. Mana bugun o'sha korxonalarimizdan press, demak, press xizmati xodimlari ishtirok etyapti. Biz ularni nimaga chaqirdik? Mana bugun bo'layotgan savollarni ular ham yozib olishyapti. Ular ham reja qilgan o'zini brifingini,
press turunu taşkın kılışı boyunca demek bu da eriştir sınav sorularının anasını öldürüyor. Şimdi sizin sorularınızı yengen, oturduğunuz olsun. Umumat svet uç masalası boyunca bana konuzda şu keçe anlatma konu zamanı energetik vazımız var, onun dostları, haça bir şey söyledi. Şu uçlu boyunca ana İnterviyü verdiler, bütün bu şeyler, sağa yolda cevap verdiler. Demek bu şartta anak bu, Raşan atladı oldu. Bunu geldi. Yani bir tane sayıda başlayan ki, bir tane sayıda başlayan ki, hududu elektrik tamamlar, Raşan atladı cemiyatı. Bu, fakat yine, ogen elektriğinin yanı, taksimlaşma çok var, saçma çok var. Sadogaz, kohanlı kaç elektrik enerjisi olsa bize şunun çarşını takatmamız. Bize de manfaat yok. Kendi elektrik enerjisi. Bize manfaat doğrumuzda kontrol edilen elektrik enerjisi olacak. Sebabı bize bundan devam etmemiz. Şunun şuna sana çünkü korkacağına korkmamız. Bize de manfaat doğrulik kıskarttırış, uçuruş diyen dersi bize de manfaat doğrulik. Demek kaç elektrik enerjisi olsa bize şu elektrik enerjisi taksim etmemiz. Çünkü problem. Ötken yıl saylopatide uçmayan ki buna kendiniz yok. Mesela ki hani kadar tepeden tırıyor. Yusuf'a doğru gel tepeden uçmuş. Yusuf'a doğru. Ötken yıl saylopatide bulma. Mesela adamlar uyuda aynı yana. Keçke okatke boğulan hemen. Şu ötken yıl saylopatide bulma. Mesela adamlar uyuda aynı yana. Keçke okatke boğulan hemen. Şu ötken yıl saylopatide bulma. Mesela adamlar uyuda aynı yana. Keçke okatke boğulan hemen. Şu ötken yıl saylopatide bulma. Mesela adamlar uyuda aynı yana. Keçke okatke boğulan hemen. Az siz aytmoqchisiz ki, qishloqda ko'p o'chadi hozir. Qishloqlarga bizga kam svet beriladi. Shuning uchun ularga kam taqsimlanadi demoqchisiz-da shu. Gapingiz bo'yicha shunaqa bo'lib kelib chiqadi. Shaharda svet biz taqsimlab beramiz. Siz qishloqqa kam taqsimlayapsiz hozir shuni to'g'ri? Qishloqlarga. Biz, demak, bu tizim mana bu. Aytmoqchimanki, u yerda ham odamlar yashaydi demoqchi. Kopa mı? Doğrusu değil mi? Sağolun için rahmet. Biz yine sizinle konuşma. Siz üniversiteden bilmeyiz bir oyla olsun şeklinde var mı? Siz hamasından bilmeyiz. Buradan yaş yaşayacağım ben. Buradaki elektriğinin 7-5'imizden ne yapacağız? Elektriğinin kiyenden kiyen bunu ne diyorlar? Tohtat koşu gelecek. Bu ok gelir. Sınırlar var. Anlıyorsun mu? Hayatı bir kıldır bize yönelik. Bir kıldır. Ogen elektriğimiz var. Hazır mı? Bir cöyge kalor, bir cöyge toprağı. Toprağı cöyge doğru elektriğe elektriğe enerjiye şunak alakalı türdeki talar ki bu bir vakitle, bir onlu uzadı. Hazır ki onlu uzadı. Hem kişiler çıkarlardı, hem sistem altında. Mısaklı okuluşu yolcuydu. Bir cöyge okuluşu yolcuydu. Çelikki, Kur'an'a kayı, kislatı okuluşu. Şimdi konjantı mavcut değil mi? Düşündüğü talar alakalı türdeki. Biz kak elektrik enerjisini yetkazib turuvchi tashkilotlarda qancha ko'proq elektrik enerjisini iste'molchilarimizga yetkazsak, shuncha biz foyda bo'lib ko'ramiz, shuncha bu mablag'ga kelib tushadi. Biz buni shu narsani tarafdorimiz. Lekin bizni agar qaraydigan bo'lsak, tarixga aniq qiladigan bo'lsak, O'zbek energiya degan tashkilot bo'lgan, aksiyadorlik jamiyati. Hozir mana tashkil uchun bu tashkilot 4-tagiga bo'linib ketgan bo'lsa, lekin buni o'sha tunu kun boshqarib turuvchi bir dispetcherlik tizimi mavjud. Juda katta yagona energetika tizimini bu juda mukammal soha hisoblanadi. Jongirobjon chetida 88% elektr energiya respublikamizda gazni yoqib elektr energiya ishlab chiqariladi. Gaz. Chunki o'shaning uchun bizning mana shu elektr energetika tizimi gazni ta'minotiga juda bog'liq. Gaz hozir chiqariladi, u trubalar orqali stantsiyalarga yetkaziladi, bu gaz yoqiladi. Yoqilgan gaz suvni farga aylantiradi, far turbinani aylantiradi, turbina aylanib elektr energiya chiqariladi, uni kuchlanishi oshirib, uzoq yo'nalishga bizni magistral sepler jo'natib beradi, ishlab chiqarishni tarqatib, передача, transportirovka qilib beradi va bizni podstantsiyalarimiz, mana 1632 ta podstantsiyalarimiz, ularni o'zida qabul qilib, oxirgi iste'molchigacha yetkazib beradi.
Mana bu juda ko'p jabhalardan iborat bo'lgan bir tsiklochka tizim. Undan tashqari issiqlik stansiyalaridan tashqari bizda gidroelektr stansiyalarimiz mavjud. Elektr energiya o'sha suvni energiyasidan foydalanib bu o'sha 10-12% elektr energiya shu suvni hisoblaydi. Ya'ni respublikadagi O'zbekiston Respublikasidagi suv zapaslariga, gidro zapaslariga ham juda ko'p narsa bog'liq. Bu yil mana hech kimga sir emas, xabarlar bor. Gilam juda qurg'oqchilik yil keldi-da. Suv zaxiralarimiz ham o'ziga yarasha, demak, bu narsadan ta'sir bo'ldi. Va bundan tashqari mana oxirgi kunlarda havoning harorati keskin tushib ketdi. Juda anaqa statistikani ko'radigan bo'lsak, 15-20 gradusgacha o'rtacha statistika anaqadan tushib ketdi. Men o'zimizni oqlamoqchiman, lekin bunga faqat hududiy elektr tarmoqlari javobgar emas. Bu yerda dispetcherlar, dispetcherlik tizimi shunday tizimki, barcha joylarga o'sha elektr energiyani baravariga yetkazib berish va sistemli avariya deymiz, butun bir 2-3 viloyat to'liq o'chib qolishidan saqlab qoluvchi bir tizim hisoblanadi. U misol uchun bir joyga kamroq, bir joyga ko'proq berishdan u dispetcherlik tizimi manfaatdor emas. Lekin qaysidir joyda elektr energiya iste'mol ko'payib, liniyalar ortiqcha yuklamaga chiqib ketadigan bo'lsa, avariyani oldini olish uchun o'sha joyda bir qanaqadir avtomatik tizimlar ishga tushadi. Ya'ni misol uchun liniya peregruzib ketayotganda inson omilisiz avtomatik shunday liniyani uzatdi-da, iste'molchi elektr energiyasi qoladi. Va bu ning natijasi o'sha ishlab chiqaruvchi stantsiyalarimiz, gidroagregatlar, turboagregatlarni juda qimmatbaho O'zbekistonda ishlab chiqarilmaydigan uskunalarni, qimmat uskunalarni saqlab qolish imkoniyati yaratiladi. Mana o'shanda haqli e'tiroz bo'ladi. Ya'ni xalq qanaqadir bir 2 soat cheklovdan keyin elektr energiyasi 2 soat o'tirdi-da, mana shu avtomatika yana o'chirib yuborib, yana 4-5 soat qo'shilgan. Asosiy e'tiroz shundan. Men o'ylayman, statistika bo'yicha savolim bor-da endi. Oddiyroq, soddaroq. Bir kunda o'sha stantsiyalardan umuman gazdan, suvdan, suvdan olinadigan, ko'p chiqariladigan stantsiyalar hech hisob-kitob ko'rilganmi? Ya'ni bir kunlik ishlab chiqariladigan to'p O'zbekiston aholisining masalan bir kunlik necha soatiga yetadi yoki 24 soatiga yetadimi yoki necha foizini qamrab oladi? Shuni so'ramoqchi. Hozirgi kunda, demak, respublikadagi o'rnatilgan quvvatlar o'sha 13 gigavat tashkil etsa, bizni respublikani iste'molchilariga to'liq qamrab olishga yetadi. Lekin bitta not tarafi bor. Shu elektr uskunalarining eskirganlik darajasi juda yuqori. Bular hozirgi eskirganlik darajasi raqamlarda aytadigan bo'lsak, 50% yuqori, 60-65% tashkil etishi mumkin. Bular endi boshqa sohalardan aytishga bilmadim, savol bo'lgani uchun majburman. Ushbu uskunalarni demak barqarorligi, ya'ni tun kun ishlashida mana shu havoni sovib ketishi natijasida o'sha tun kun ishlash rejimida ozgina nosozliklar bo'ldi. O'zingizlar xabaringizlar bor, mana To'raqo'rg'onda agregatlar yoki qanaqa bir agregatlarni avariyaviy o'chishi hisobiga biz o'sha respublikadagi bizning energetika tizimi respublikadagi to'liq iste'molchilarni qamrab olish imkoniyati sal zaiflashib qoldi. Lekin biz mana hududiy elektr tarmoqlari tashkiloti bizga milliy elektr tarmoqlarini yetkazib berilgan 100% elektr energiyani ishlab chiqaruvchilar bilan uchrashasiz. Ha, uchrashasiz. Xudo xolasa, issiqlik elektr stansiyalari agregatlar jamiyatini aniqlab, respublikadagi organlarga ishtirok etmoqda. Kishilar degan savol bo'lsa, bo'ladi. Bular aniq tushuntiriladi. Raqamlar. Savol bor yana. Yuqorida aytib o'tdingizki, biz faqatgina ishlab chiqarilganda yetkazgani o'rtada turuvchi tashkilotimiz bilan turibmiz. Xabarimiz bor, yaqinda ijtimoiy tarmoqda qizg'in muhokamalarga sabab bo'ldi. Samarqandda teplitsalardagi o'sha pomidorlarni umuman o'lishi, ya'ni katta kretsga kirdi tadbirkor. Keyin parranda fermer xo'jaligida tovuqlarda o'lgan holatini ko'rdik. Umuman bu holatlarga kim aybdor? Umuman kim sababchi deb o'ylaysiz? Sizning tizimingizmi, umuman tashkilotingizmi yoki tadbirkorlarda o'zi deb o'ylaysiz? Umuman siz yuqorida men savolimga javob berishdingizki, o'sha aynan kechki ovqatlanish paytida o'chish holati shu korxonalarda ishlashga deb aytib o'tdingiz. Lekin korxonalar kecha kunuzda ham chiqdi. Andijondan Farg'onada bir qator korxonalar ish jarayoni to'xtagan. Umuman bu holatlarga sizning fikringiz qanaqa? Pozitsiyangiz qanaqa? Nima deb o'ylaysiz? Ayb kimda va bunga qanday choralar ko'rish mumkin? Hukumat tadbirkorlarda krizga kirmasligi yo'lini olish bo'yicha. Endi bunaqa holatlarga o'sha elektr energiyani vaqtida yetkazilganiga tashkilotlarda. Ya'ni sizlar. A, bular zarar qoplab beriladi tadbirkorlar? Endi shartnoma tuzilgan. Bu tadbirkor sudga berish kerak.
Bunu su tokarı kabulleneceğiz. Sizler bile şartlama tutulur ki ama. Düşünün de, harbi tarzı da olabilir. Elektriğine girtsin bir iş bu için şartlama. Bunu altına şuna anlamadır, rejimleştirme sıramı şu rejimleştirme sıramı. Söz verseler benim için çıkılamadır. Cevap versen bana. Çünkü işte mahallede yapıyor. Bir uçurlar gelmesi bitti aynen ki uçurlar. Korkmanın da neştedir aile vekilleri faaliyet yürütler. Bunların faaliyeti mana shu topayotgan puli oilasiga kerakda bu narsa. Svet bilan bevosita bog'liq bu narsa. Demak, bu savolingizga shunday javob bermoqchiman. Demak, texnologik xodim sifatida, demak, har bir iste'molchi bizda demak, elektr energiya barqarorligi mustahkamligi bo'yicha demak, kategoriyalarga bo'lingan, toifalashgan. Bizani aholi iste'molchilarimiz 3-chi kategoriyaga kiradi, ya'ni bitta tarmoqni elektr energiya bilan ta'minlangan. Mana hozir aytdingiz, elektr ta'minotni barqarorligini oshirish uchun demak, bizda qoidalarda demak, ikki tomonlama elektr energiyani ta'minlash imkoniyati mavjud. Bundan tashqari, birinchi va ikkinchi tarmoqdan tashqari zaxira tarmog'i bo'lishi mumkin. O'zingizlar eshitgansiz, oddiy til bilan aytganda buni dvijok deydi. Dizel generatorlar va undan tashqari, demak, elektr energiya umuman o'chmaydigan toifalashgan obyektlar bor. Bu mana kimyo sanoati, demak, qanaqa bir elektr energiya uzilishi bo'lsa, bu yerda inson hayoti uchun xavf tug'diradigan, ya'ni qanaqa bir portlash yoki texnogen oqibatlarga olib keladigan aniqlarimiz bor. U yerda mana UPS uskunalar qo'yiladi. Demak, iste'molchilarimiz biz toifalarga bo'lingan. 3-chi, 2-chi, 1-chi va o'rta muhim toifadagi iste'molchilar mavjud. Elektr energiyasi o'chmasligini 100% mashg'ulotlarda ta'minlash uchun bir tomonlama, ikki tomonlama va alohida zaxira demak, tashqi bizning sistemamizga bog'liq bo'lmagan, ya'ni o'sha salyapkada yoki benzinda ishlaydigan generator va elektr energiyani mana preparatsiyani ham oldin oladigan UPS uskunalardan foydalanish tavsiya etiladi. Ushbu tizim, mana shu men aytgan narsalar 100% bajarilganda, demak, mana bizdan elektr energiyadan ikkala tarmoqni o'chganda ham elektr energiya uzluksizligi, o'sha barqarorligi emas, elektr energiya uzluksizligi ta'minlanadi. Ya'ni elektr energiya umuman o'chmaydi mana shu obyektlarda. O'shanda uzluksiz degan terminni ishlatishimiz mumkin. Buni hozir hududiy elektr tarmoqlari korxonasi taklif qiladimi bu narsani? Bu yana xarajat. Buning uchun tadbirkorlarimiz, demak, shu elektr energiya uzluksizligini ta'minlash uchun yagona darcha orqali davlat xizmatlari agentligi orqali murojaat qiladi. Mana bizga hozir birinchi kategoriya elektr ta'minoti kerak. Bu murojaat bizning tashkilotga kelib tushadi. Texnik shart ishlab chiqariladi va ushbu texnik shart asosida alohida loyihalar asosida ma'lum bir tarmoqlar quriladi, ma'lum bir zamonaviy o'sha sistemaga bog'liq bo'lmagan uzluksiz ta'minot manbalari o'rnatilishi talab etiladi. Tadbirkor xarajat qilish kerak bu. Buni albatta bu narsani texnik jihatdan 100% uzluksiz elektr energiya ta'minot manbaiga ega bo'lish uchun ma'lum bir xarajat, demak, amalga kerak bo'ladi. Hurmatli jurnalistlar, reglamentga amal qilsangiz, vaqtimiz nimasiga ruxsat bersangiz, asosiy sizlarni chaqirib iltimos qilganimiz shu xalqimizdagi hurmatli iste'molchilarimizga murojaatni yetkazib berish uchun sizlardan yordam so'rab chaqirganimiz va shu savollarga javob berish uchun chaqirganimiz. Endi mana bitta narsani yana qaytarib o'tmoqchiman, shuni va hurmatli iste'molchilarimizga yetkazib qo'yish masalasi mana shu askuya tizimini joriy qilish uchun juda katta mablag' talab qilinganda 500 loyihani summasi 522 million dollarga teng. Buni xohlashimiz uchun demak o'sha yetkazib berilgan elektr energiyani vaqtida to'lash kerak. Biz o'sha qarzdorlikni vaqtida so'ndirishimiz kerak. Şu elektr energiyani bizda masalan elektr tarmoqlaridan sotib olamiz. Ulardan oldidagi majburiyatlarimizni o'z vaqtida bajarishimiz kerak. Mana shu demak iltimos qilmoqchi edikki, shu noqulayliklarni hurmatli iste'molchilarimizga noqulayliklarni yaratmaslik uchun oldin olish uchun siz yetkazishingizdan so'raymiz, yordam so'raymiz. Shu vaqtida yetkazib berilgan elektr energiya uchun mablag'larni to'lab qo'yishi. Yana bitta narsani iltimos qilmoqchi edik, yetkazishlarni mana joylarda bizni keyingi texnologiya hisoblanadi. Eng zamonaviy hisoblagichlarni, eng zamonaviy dasturlarni o'rnatamiz. Mana joylarda ko'plab shu
ko'rishlarga har xil ta'sir choralarini ko'rish holatlarini har xil yo'llarni qidirishyapti. O'sha kriskalarni olib har xil o'sha o'chirib qo'yish yoki o'sha signal kelmasligi uchun перемечки берганмисиз сизларга деп. Ошаны бир кыскача силерге көрсөтүп өтөйүн, кандай халаттар болот экен. Чүнки бу тизимне шунча кетип аткан каражат, каражатыбызга бу нөлгө чыгарды. Савасыз болот экен, да? Мен бир нерсе айтам, азыр мына цифрага барып келе жатып, шунака карап, темаңыз десиз, нечти аныкланды? Карар тарабынан буларга каршы иш өндүрүш деп айтылат. Buna tuvaletle her konu kasa olaklarımız var. Ya şu statistik emeğiyle... Ben şunu etmişim ki, yani Tınasan, şu bize her bir tasar çoğrasını, bu şu çünkü az günü buzge attırış yok ki, az günü tasar çoğrasını kuradığım bu ise, bize signal gelir. Bu şu çünkü tasar çoğraları kurulur. Degen signal gelirdi. Şunun için istimaslarımız bunu bilmezliğimiz. Şuna eğer yetkisiyle, bize elbette bunu bilmemiz, bunlaki şu tasar çoğrularını, bunu halkı düzeltiş çoğrularını kurmaz diyebiliriz. Eğer kanakta soğuklu böyle diyen bu ise demek ki şey, bizim hududi, demek ki rayon elektrik tarımlıkları korkanasını mağaz etmiş geliyor. Ama şu halatlar kursunlarmış. Bunu bırakış yaptık. Şimdi misalda kertem ya şu çivacı yapıyorum ya basit. Yani azor bir bıçalı ya. Tarımlıklar yapıyor ya. İstimalçı krema kokonunu açıp işte köşe çıkıştığından bir neşten ya, bir ilişki yaptı. Bir neşten ya, elektrik enerji malum var. Burka, lakin bu akıllı insatla işte, bu kayıtlı zamanla işte çıkarıp gelmiş, misalde bozuldum. Bu bana tempo normal bir iş falan uçurken yine kaydı. Ne elektrikli açıyım yaptırken çünkü bu tızın gibi, bu lana bu gibi. Sopla geçti, bunu koyuyken tahtırdayım, açıyım yaptırken önce yaptırdığımız bir iş bir yazı bugün. Yine tamam tanıştırken, bunu şu haletlere hamasını mazlini çıkarıp kanunlarımızı gidiyorumuzu, kanunlarımızı joylarına çıkıp bak tarafı yapıp tekişli çoğradan tuşur. Buna bu haletle hazır, sonra verdiğiniz statistikası, işlem olmadan bu statistikasını alıp borçlu da kıyım. Künege, nasıl durduğunuz var, çoğusel için bu, her bir tümen kesimini 10'da, 20'de, 50'de, 60'de, bunu her türlü bak tarafı yapıyorum. Künege, hafif suyu yanıp koşuyor. Kadınlar bir taraf plus bunu yapıyor. Kadınlarımızı cüretimiz çora görseniz aynı kanı kaç çora rap? Çünkü bu on telekanalı görse bir. Bana ben bu halet geçişkenler ki bunu hiç cevap olarak yani stüdyomcunuzu elektrik enerji nasıl yapıyor? Yani yok şu, aferin o tırtı bu yaptı çünkü. Kaç tane okul iş çok, sonra geçti. Bu iyi mi rica ederim? Yarım metrelikte doğru. Kavur tamamı, yine mi tamam? İkinci tamam, ulan iş sistemimizi aralaşken uçuyor. Elektrik enerjinin fonderaj koydalarına yazılsan, tekişli çoğrı bulur. Aktivler de tekişli çoğrı bulur. Buna klient aktı. İşte çoğrı, sıralı. Bunlar avtomatik tarzda bloklanıp oluş halatları yapacaktırı oldu bitti. Avtomatik tarzda bloklanıp oluş halatı blok değil miydi? Bu hastalığı hımayı. Napojenin kurtarıp etkendi, yükü çüşük etkendi. Yüzyıl çüşük etse, karbon avarya halatı buluşur. Bu saat şamal yolunda, ev katları sınuzu. Nol, sınuzluk etti. Bazı napojenin kurtarıp etkendi. Oldingi paytlarda uyda da kuyardi, elektr qo'yilmadi. O'sha kuyishni oldini olish maqsadida hisoblagichlarda shunaqa funksiya bor. Avtomatik o'zini ham qilmay qilib, iste'molchini qurilmalar. O'chiradi. Shunda holat yonishchi qayta yonish nima qilish kerak? Yana qayta yonish tizimga to'liq ulangan bo'lsa, o'zi avtomatik yana qayta ulanadi, to'g'rilangandan keyin. Yonmaganda yonmay qolish holati kuzatilsa, iste'molchi murojaat qilsa, uni yoqishmasa joriy. Murojaat qilish kerak. Hozir birinchi yo'l tushunish kerak bizim yangi joriy qilinmoqda endi. Yangi bir tizim yo'tilayotganda har bir ma'lumot qiyinchiligi yoki muammolar ham bo'lib turadi. Birinchisi. Ikkinchisi ham shunga xuddi shunga o'xshash holat bo'lsa ham. O'yinni har xil ishlab chiqaruvchilar hisoblanishi bo'lishmiz. Bu hisoblanishimiz ochiq Toshkent viloyatida o'rnatilyapti. Bu da oldu şu konu. Sonra geç kaç tane bir ülken, maç var şu maç. Tekrar çıkışsınlar mı? Burada işte bir tane yapıyorsam, koyda da yapıyor. Kimiz? Bu da şimdi... Tarif bir şartıyım. Şu
şunçalik bir farklı açı isimlerini umuma aptaşa. Klima kış kırabı korku umuma aptaşa. Klima kış kırabı korku umuma aptaşa. Neyiniz? Neyiniz? Bu bana üç panzer yasaldı. Bu fakat üç panzer konusunda yapabildiğimizde üç panzer. Tam bir sonra diyor ki, bak tarafını da alırız. Bu ayet yapıyanızda. Adli halkına değil. Hazır kor. Hazır kor. Bu ne oldu? Şu üç fazla da insanla ilişkiye uçuyor. Her zorla götürüyor da. Üç martı bu lavar geliyken kayıtlı. Bu ne oldu? Çok güzel bir şey var. Şimdi yan nasli. Yine bir anıl böyle diyen tamam. Kunuz muhburumuz var mı? Yan nasli ki yine bir. Yettiniz ki yan nasli'nin sebebi. Mesela uçurganımızdan kegen yomil yomil. O'sha asosiy sabablardan joyli bir sabablardan bittasi uchuntir. Ko'pchilikda mana shu ko'pchilikda nuqta endi o'sha ikkita robinnik bor. Bir fazali hisoblagichga ikkita uchta istimolchi o'chdi. Qarzdorlik uchun yoki boshqa sababdan tarmoqqa ajratildi, bu boshqa tarmoqqa o'tkazildi. Yonda yok, yonmadı istesinden çünkü sohbeti çok uçak. Yonmadı pahalı. Var pırını tuvaletli. Pırını tuvaletli aldırdı, sinyal ki yoktu. Bu sohbeti apretilyonlu transformatörü bitirge. Transformatör bitirge, konsentratörge doğru. Bu konsentratör dizimge bağlanıyor, konsentratörge tamamen de var vardı. Şu sohbeti yok işte olsun. Bu uzun parmağından cönek vardı, lakin sohbeti başka parmağı. Topamayın. Yok, yok benim kuruladı ama Toshkent tumaniga chiqqanimizda rahbarlarimizda bu istimolchi o'chganida ayrimlarning joyida kelganimizda yonmayapti, bularim yonmayapti deganda bunaqa erkuchatlik bormi qizi ko'pchilikda bor ekan, bor esiga tushyapti, o'tkazyapti, tarmoqda darhol ulanish bizga keyingi. Bu ham shunga o'xshash holat, bazaviy hisoblagich. Çünkü neden bunları yapıyorsunuz? Çünkü neden? Peki üçüncü tür, başka linye kadar. Üçte fazla ot gelmiyor, üçte fazla. Sonra ki çoğu zaman kendi parmaşları yanımızda bunu pay kamasını yapmak bu sebep yok bu turgenle. Sıtma açını hem de uzun işitse, hatta bana şöyle şey işitti. Çünkü bir duruş mu? Şu kadar. Yine de. Peki de, Rubin. Bu önünde bu düşünme ikide yegan topla geçiyor. Bu fazlalık uçurup oradan alıyor. Rulik koymuyor, rulik ki? En iyisi var. Ne oldu? Sanatkan değil rulik. Boğazı mı? Boğazı lan. Boğazı. Boğazı lan. Bu yapmadım mı? Ne yapmadım mı? Qonuniy noqonuniy aytishga yo'l qo'ysin, ammo faqat qo'ygan-ku. Bu narsa hozir qarzga kirsangiz ham o'chadi. Shuning uchun biz aytyapmiz. Qarzni to'laysiz, keyin to'lanadi. Davlat bo'yicha eksekutasiya. Mana mana shunaqa holatlar ko'plab joylarda uchrayapti. Biz ham o'sha yoqishga ham to'langandan keyin yoqishga ham tasdiqladik. Şimdi kliyapti ki şu işte uzak nasıl kireydi? Uzak mıydı? Uzak mıydı? Şu temattörü topladı, temattörü şunu kazdı. Ama bu tüm ki resmen bu tarzda bu sabla işlerken otkiziş neçin çirgeçe rejelaştırıldı? Ama bu resmen sistem oldu. Yaptım, ben baş dedim. Demek 7 milyon turistler, sabla iş, uğraşmamız gerek. Respublika boyunca. Hozir kunda 64% o'rnatdik, ya'ni 4 million 700 ming tasini o'rnatdik. Yil oxirigacha qolganini o'rnatishimiz kerak. Ha, bu shortchiklarni, demak, hisoblagichlarni tizimga ulash jarayonlari, demak, 1 aprelgacha, ya'ni keyingi yil 1 choragacha tugatib, keyingi yil 1 apreldan to'liq ishga tushirishimiz kerak. Qarzdorlik aniqlangan o'sha viloyatlar kesimida eng ko'p qaysi viloyat qarzdor? 3 ta viloyatdan biri. Eng katta qarzdor bizda lider desa bo'ladi viloyatlar ichida. Bu Samarqand viloyati 635 milliard qarzdorlik. 635 milliard. Odam ham. Mana ketaman. Eng katta qarzdorlarimizdan yozib olinglar.
Mana eng katta qarzdorlar, demak, Andijon 273 milliard qarzdor. 2-o'rin. 273. Shundan 247 milliard aholiniki. Andijon. Mana Navoiy viloyati 410 milliard, endi asosan bizda bu yerda kimiklarimiz bor, kimiklar qarzdor bizga 410 milliard. Xo'p, Samarqandni gapirdim. Mana Samarqandda 346 milliard ekan, oxirgi ma'lumot 346 milliarddan 553 milliardi aholini qarzdor. Surxondaryo 202 milliard qarzdorlik, undan 169 milliardi aholi. Toshkent viloyati 381 milliard qarzdorlik bor, hozirgi kunda shundan 280 milliardi aholi. Va Toshkent shahar 161 milliard qarzdorlik, 51 milliard aholi. Endi Toshkent shahari kamayib boryapti, sababi 80% hisoblagichlarni Toshkent shahri bo'yicha o'rnatib, undirish ishlarini boshlaganimiz uchun ancha bo'lsa ishlik ketyapti. Yaxshi ketyapti. Baribir asosiy savol ochib qolyapti, mana boya ham aytdim. Shuncha qarzdor aholini qarzdor etyapsiz, shu qarzdorlardan turib, qarzi yo'q, pul to'layotgan odamlar nima yeb o'rvetdi elektr bermaslikka. Endi shundan sistemalar ishladi deydi-da baribir. Mana shu to'layotganlarning hisobiga, to'layotganlarning hisobiga to'layotganlar jabr ko'rdi. O'shani ta'rif hozirda yagona energiya tizimi uchun xalq iste'molchilar hozircha faqat bitta. U to'layotgan va to'lamaydiganga ajratib bo'lmaydi. Tizimga tushgan. Hozir masalan tejamkor haqida gapiryapmiz. Masalan, sokachi haqida bu fikrlarni ochiq aytsam, shu qish fas kirish kirishiga ko'p eslab qolamiz. Shu fikrlarni masalan tashkilotlaringiz, innovatsiya rivojlanish vazirligi yoki shunga o'xshagan tashkilotlar bilan hamkorlikdami O'zbekistonda shu quyoshli batareyalarni yoki shunga o'xshash bir tejamkor loyihalarni ommalashtirish bo'yicha qanaqa bir rejalashni amalga oshiryapti? Bu vazirlikka tegishli aslida masala vazirlikka biz quyosh panel qurilishlari bilan shug'ullanamiz. U o'zining tadbirlari bor. Ya'ni konkurs asosida e'lon qilinadi konkurs. Ya'ni shuncha megavat, misol uchun 100 megavat quyosh panellar qurilishi rejalashtirilgan konkurs e'lon qilingan. Keyin uni vazirlik o'tkazadi. Investitsiyalarni bilan eng kam elektr energiyani narxini bergan yutib chiqadi. O'sha tender. Mana misol uchun Mazda kompaniyasi yutib chiqdi. Navoiy viloyatida 100 megavat quyosh panellarini qurish bo'yicha 2.7 narx bilan sent bilan yutib chiqdi. Hozir qurilish ishlarini boshladi. Yana bir ko'p bahslarga ko'zim tushadi. Masalan, o'sha ko'chadagi umuman ko'proq tuman markazlar yoki viloyat markazlar, poytaxtdagi o'sha ko'chalardagi chiroqlarni ham o'sha qanaqadir tejamkor rivojlantirishlik degan fikrlar ketadi. Masalarda statistika bormi shu yil davomidami yoki bir oydami shu aynan ko'chalardagi respublika bo'ylab aynan shu ko'chadagi chiroqlarga qancha nima ketish bo'yicha elektr sarflanishi bo'yicha ma'lumotlar bormi yoki bu hisob kitob yo'qmi? Ko'cha chiroqlari elektr tarmoqlariga qaramaydi. Bu hokimiyatga yoki masalan Toshkent shahrida yoritish ishlari bilan bu nur Tosh shahar nur degan kompaniyasiga qaraydi. Bular bizlardan elektr energiya sotib oladi. Bu bizga qaramaydi. Biz uchun yoritish iste'molchi. Yoritish ishlari faqat shuni iste'molchi yoki hokimiyat bo'lsa, hokimiyat byudjet hisoblanadi. Bu yer nima hozir qisqacha aytib bering? Markaz. Askiya tizimi joriy qilish markazi dedi u. Hammasi. Mana askiya tizimi ishchi bilan hamma mutaxassislarni qurdi. Va o'zim ham shu to'g'ri. Ketib yuraveramiz. Bu qadar bu qadar
yaşayıp durgan bo'ldi. Samarqanddan qo'l olganingizda Samarqand operatorlariga nima bo'lasiz? Agar Samarqand operatorlari bor bo'lsa, shunda ekstremal gruppa bo'lib, ular 11 ekipaj. Jami qancha odam bo'ladi? Har bir tumanda har bir Thank you.